Berkutay Soysal, kelmasang ham kutaman. Yaxshiyam borsan degan insonlarimizning hech biri hozir hayotimizda mavjud emas. Shuning uchun kimnidir deb keragidan ortiq kuyunib yubormang. Kelmasang ham kutaman. Aytingchi, siz ham hech qachon kelmaydigan bir insonni intiq kutganmisiz? Bir kun kelib ketishi mumkinligini hatto tushingizga ham kirmagan insonni ortidan qo'l silkitib qolganmisiz? Men kelmaganini kutaman. Uzoqdagi insonni sog'inaman. Azoblanganim sari yanada ko'proq sevaman. Men ham ketmoqchi bo'lganlarni to'xtatib qolishga urindim. Yo'lini to'sib, meni qayerga tashlab ketmoqchisan deb Skuga oldim. Ammo bundan hech narsa o'zgarmadi. Ketishga qaror qilganni to'xtatib bo'lmas ekan. Ehtimol vaqtincha to'xtatishning mumkindir, ammo baribir qo'lingdan chiqib ketadi. Alal oqibat men ham bu haqiqatga o'zimni moslashtirdim va o'sha kundan boshlab tark etganlarni sira qaytib kelmaydiganlarni kutishni boshladim. Kelmasligini bilib turib kutdim. Kutish bu o'z joningga suiqasd qilishdek bir xatodir va men bu xatolarni anglaganimdan beri kutishga yanada mahkamroq bel bog'ladim. Yuragimning eng mahzun ohanglarini. Jonim uzilguncha kuylab o'taman, eshitmay qalbimning biror dardini, kelmasangiz ham sizni kutaman. Qaylarda siz mensiz baxtim manim. Sizsiz umrim xazon bu jonsiz tanim, yildan uzun o'tar har tun, har kunim, kelmasangiz ham sizni kutaman. Bilaman kelmaysiz kutganim bekor. Ko'zlarim yosh to'kar, yuragim bedor, o'zim yolg'onimga ishonib bedor, kelmasangiz ham sizni kutaman. Sog'inch bilan yo'qo bag'rim to'lganday, ishonch lashkaridan qalbim kulganday, xuddi kelishingiz aniq bilganday, kelmasangiz ham sizni kutaman. Sizga mendayin oshiq bormikan? Mendek yo'lingizga kimdir zormikan? Bir insonga shuncha intizormikan? Kelmasangiz ham sizni kutaman.